Assalomu alaykum muhtaram talabalar. Adabiyot nazariyasi fani doirasidagi navbatdagi mavzuyimiz, bu oxirgi mavzu. Badiiy asarni qabul qilish va talqin etish yo'llari deb nomlanadi. Badiiy asarni kim qabul qiladi? Badiiy asarni o'quvchi qabul qiladimi? Badiiy asarni olim qabul qiladimi? Badiiy asarni ziyoli qabul qiladimi? Yoshmi, keksami kim qabul qiladi? Ve bu kabul kılıç degen terminin dünya edebiyatşünaslığı da başka çarak namlanışı var. Onun namını resepsiya deydi. Resepsiyon estetik deydi. Bunu Özbek edebiyatşünaslığı da ayrım alımlarımız özleştiriş nefasa şünaslığı, özleştiriş estetik deyip hem namlanan. Ama Bədi əsərini qabul qılış, oqış, örgəniş, özləşdiriş deyən nəsəni biz bəri bir nəzəri cihətdən baxalaşımız gərək. Addi oqucu nəmə üçün bədi əsərdə oqiydi? Şu əsər qızıq boğanı üçün mü? Vaqt ötkəziş üçün mü? Tələbə nəmə üçün oqiydi? Müəllimgə imtihan tapşırış üçün mü? Ya ki, kiləcəkdə şu əsərini oqub, örgənib, bilimini aşırıb, yaxşı bir mütəxəssis buluş üçün oqiydi mi? Bu gəblərdə hamısı aynan resepsiya bilan bağlı. Resepsiyanın bir qancə qırraları var. Yazıcı vaqelikni qəbul qıladı. Vaqelikni qəbul qılıb, ijodkar vaqelikni qəbul qıladı, özləşdirədi. Ondan keyin o bədii əsərə aylanadı. Bədii əsərdən keyin isə bədii əsərni kitabxan o'zlashtiradi. Mana shu zanjirni, mana shu ketma-ketlikda mana shu tizimni baribir eslab qolish kerak. Voqelik, yozuvchi, badiiy asar va kitobxon. Kitobxonlar turli xil bo'ladi, turli yoshda bo'ladi. Turli yoshda badiiy asarlarni inson turlicha qabul qiladi va turlicha talqin qiladi. Shuning uchun ham mavzuni badiiy asarni qabul qilish va talqin etish yo'llari deb qo'ydik. Sababi bitta yaxshi bir misolim bor. Ötken küller degen romanını nispeten 30-25-30 yaşındaki okuçu hatta alım başkaça kabul kıladı ve aynen şu romanını nispeten yaşı uluğ alım talkınçı başkaça kabul kıladı. Ötken küllerden aynısı 17-20-25 yaşında yazgen 25 yaşındaki okuçular barın ki tadqiqotchilar buni muhabbat roman deb qabul qiladi. Otabek bilan Kumush Zeynab Homid o'rtasidagi munosabatlar ularni ko'proq qiziqtiradi. Ular roman tarkibidagi ijtimoiy voqealar yoki kattalar e'tibor berishi mumkin bo'lgan Yusupbek Hoji bilan O'zbek Oyim o'rtasidagi munosabatlar ularni juda ham qattiq qiziqtirmaydi. Otabekda ishq nima bo'ldi ekan? Otabek Homidni o'ldirgandan keyin qayerga ketdi ekan? Kumush Toshkentga kelgandan keyin qanday voqealar bo'lar ekan? Kumushning o'limiga kim sababchi bo'ldi ekan degan birdan savollarni qo'yadigan ko'proq yoshlar bo'ladi. Lekin yoshi katta, yoshi ulug' insonlar o'tgan kunlarni Turkiston boshiga yog'ilgan falokat sifatida qabul qiladi. Ijtimoiy tahlil qiladi. Bu gapni aniqini aytib qo'ya qolay. Agar o'sha Qodiriy ijodiga bag'ishlangan kitoblarni o'qisanglar Murtaza Qarshiboy degan adabiyotshunosning fikrlari bor. Bu ishq kitobi haqida talqin qilgan yana adabiyotshunos, qodiriyshunos ustozimiz Umarali Normatovning kitoblari bor. Qodiriy bog'i, Qodiriy mo'jizasi degan kitoblarida hozir men aytgan shakldagi o'sha yosh e'tiboridan, yosh psixologiyasi nuqtai nazaridan ikki xil talqinga, ikki xil talqinga uchrashimiz mumkin. Badiiy asarni tushunish har xil bo'ladi, ba'zan bir xil tushunish ham mumkin. Bir xil tushunadigan asarlar u badiiy jihatdan baquvvat asarlar bo'lmaydi. Har xil tushunadigan odam 5 ta o'quvchi, 5 xil 10 ta o'quvchi, 10 xil 100 ta o'quvchi, 100 xil 1000 ta o'quvchi, 1000 xil tushunadigan asarlar, bunday asarlar ko'p g'oyali, g'oyalari qatma-qat. Baxtinning, Mikhail Mikhailovich Baxtinning ta'biri bilan aytganda polifonik ko'p ohangli asarlar deb nomlanadi. Misol uchun o'zbek adabiyotida bunday asarlar ta'assurki ko'pchilikni
təşkil etməyir. Kub hayalı, kub təlqin qılış imkaniyyatını verirgen əsərlər sifətdə Əlişir Navai icadda şundayı əsərlər var. Deyilik, lisan-ı təyirdə şundayı təlqin qılış mümkün. Ya ki, Navai şünaslar qara közüm kelu merdum deyip başlanırken gazelini, Əlişir Navai'nin gazelini bir neçə təlqinlərini verirgen və uşa bir neçə təlqinləri həm özünü aqlayırgen təlqinlər. Bunun üçün, bədi əsərini qabul qılgən alımının təlqini, bu əlaqda mövzu, o alım tədqiqat yazış üçün təlqin qıladı, o düşünülməgən caylarda ammaqa düşündürüş üçün təlqin qıladı, amma adli oqucunun təlqinləri bu başqaca təlqin. Oqucunun təlqini. Biz filologik bilimgə ege bolgən oqucu, əgər o alım boladigən bolsa, yetik filolog boladigən bolsa, şüb etkəcə biz etkən ədəbi nəzəri düşüncələrlə qurallangan bolsa, o'sha asarni qabul qilgandan keyin uni nazariy jihatdan baholaydi. Deylik, bugun adabiy hayotda bitta roman paydo bo'ldi. O'sha romanni o'qib o'zi tushunadigan joylari ko'p, lekin omma tushunmaydigan joylarni sezadda adabiy nazariy tushuncha bilan qurollangan filolog mutaxassis shu asarni tushuntiradi. O'zi maqsad shu adabiyotshunoslikning tüp negizi əsasi maqsadlardan biri bədi əsərdə düşündürüş, bədi əsərdə qabul qılış, təlqin etiş deyəni, düşündürüş deyəni. Birovlar düşünməgənlər səni düşündürüş gərək. Birovlar bədi əsərdə gözəlliyini hiss etib durubdur, lakin səbəbini düşünməyəm. Şunu filolog alım düşündürüş gərək. Həmma düşünədiyən ertəklərini cədvəlgə, ya ki, formullarga solish bu adabiyotshunoslik emas. Hamma tushunadigan oddiygina hikoyalarni olib, ularni hech kim anglamaydigan atamalar girdobiga tashlash tushunarli narsani tushunarsiz tilga o'girish bu adabiyotshunoslik emas. Foydalilik degan tushuncha bor. Foyda bo'lish kerak degan tushuncha bor. Shuning uchun juda ko'p adabiyotshunoslar katta-katta yozuvchilarni tanqid qilib yozadi. Katta-katta ijodkorlarda, shoirlarda asarlarini ikki pulga chiqib mayli. Tolstoy bo'lsa, Shakespeare'da tanqid qilganini tushunish mumkindir. Lekin deylik, u fan doktori, fan nomzodi, akademik bo'lishi mumkin, bir xil asarlarini tanqid qiladi, keraksizga chiqadi, chiqitga chiqaradi. Men shunday vaziyatlarda o'ylayman, shu olimlar shu darajada mukammal ilmga ega ekan, nega o'zlari birortasi hamsa yozmadi ekan? Nega shulardan birortasi o'tgan kunlarda yozmadi ekan deb o'ylab qolaman. Shuning uchun badiiy asarni qabul qilish va talqin etish deganda ma'naviy daraja, bilim darajasi, estetik daraja, go'zallikni ko'ra olish darajasi degan tushuncha bor. Buning nomi estetik did deydi. Yozuvchining estetik didi favqulodda baland, talqin qilishga urinayotgan insonning didi to'g'ri talqin qilish uchun, to'g'ri tushuntirish uchun shunga yaqinroq bo'lish kerak. Ma'naviyati yaqinroq bo'lish kerak. Talqin qilayotgan odam o'zi bir muttaham bo'lsa-yu, badiiy asarni yozgan odam pok-pokiza bo'lsa, pokiza dunyo bilan muttaham dunyo hech qachon kelishmaydi. Halol odam bilan harom odam kelishmaydi. Yaxshi odam bilan yomon odam kelishmaydi. To'g'ri odam bilan o'g'ri odam kelishmaydi. Shunga o'xshagan talqinlar ham lojim go'zal bir narsani ko'rgandan keyin qalbi go'zal bo'lgan odam o'shanga intiladda, mana marhamat, mana shu yerda bir go'zal asar paydo bo'ldi. Sizlar tushunmay turgan joyingiz men aytay deb turib tushuntirib beradigan bo'lsa, bu adabiyot nazariyasining ham bugungi adabiyotshunoslikning ham foydasidan ular. Talqin etish yo'llari deganda matn muhim. Matn adabiyotshunoslikda o'shanday talqinlardan birining nomi immanent analiz deydi. Immanent analiz degani matnni juda mitti unsurlarigacha tekshirish degani. Mitti eng mayda adabiy nazariy unsurlarda tadqiq etish degani. Va ayni damda adabiyotshunoslikda tizimli tushuntirish, tizimli tahlil degan narsa bor. Obrazni tushuntirgan paytda uni bosh obrazdan mitti obrazgacha adabiy turda tushuntirganda uni uchalasi uni tarkibini tushuntirish. Yoki
Bayde eserini poetik nutkudaki ahenini düşündürüş için onun bayde eser tilidagi oddiy tavuştan boştan ülken metingeçe bugün aralıktaki tizimini düşündürüp veriş gerek var. Başka bir yana talkın yetişi yana bir de yolu var. Hamma edebi nazari düşünceler bilen kurallanıp olgan. Etraftaki fenler bilen edebiyat şunasıyla alakasını biledigen insanlar bədii əsərin gözəlliyini, ömür baqiliyini başqalarına anlatış üçün kompleks analiz metodudan faydalanır. Kompleks deyən hamma cihətini qamrab olgan, indi bunun üçün təhlil qılayotgan olim ensiklopedik bilimə ega bolishi kerak. Əzizlər, sizlərə mana şunday baland ilim çoqqalarını tilab qalaman. Rahmat.